Aybsizlik prezumpsiyasi jinoyat protsessida shaxs huquqlarini himoya qilishning eng muhim kafolatlaridan biri hisoblanadi. Ushbu huquq shaxsni adolatli sud qarorisiz ayblashdan himoya qiladi hamda u o'zining aybsizligini isbotlab berish majburiyatidan xalos etadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha qo'mitasi tomonidan aybsizlik prezumpsiyasi chekinib bo'lmaydigan va cheklab bo'lmaydigan mutlaq huquq sifatida e'tirof etilgan. Oxirgi 6 yilda mamlakatimizda jinoyat ishida shaxsni aybi to'la isbotlanmasdan turib, unga jazo tayinlash amaliyotiga chek qo'yish, aybsizlik prezumpsiyasini qat'iy ta'minlash borasida qator ishlar amalga oshirildi. Aniq raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, 2016-2022 yillar davomida 421468 nafar shaxsga nisbatan 324463 ta jinoyat ishi ko'rib chiqilgan. Shundan 4740 nafar shaxs oqlangan. Bu yillarda chiqarilgan oqlov hukmlari oldingi davr bilan solishtirganda 43 barobarga ko'paygan. Yangi tahrirdagi konstitutsiyamizning 28-moddasida ham aybsizlik prezumpsiyasining barcha jihatlari to'liq o'z ifodasini topgan. Bu esa sudlanayotgan fuqarolarning umum insoniy huquqlarga rioya etilishi va tergov jarayonlaridagi muhim insonparvarlik qoidalarini joriy qilinishini kafolatlashda muhim asosdir. Yangi tahrirdagi konstitutsiyaning 28-moddasida aybsizlik prezumpsiyasi alohida prinsip sifatida mustahkamlandi. 21 yilda yangi tahrirda qabul qilingan sudlar to'g'risidagi qonunning 16-moddasida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 23-moddasida aybsizlik prinsipi alohida modda sifatida ko'rsatilgan bo'lib, bunda asosan 3 elementni o'z ichiga qamrab olgan edi. Yangi tahrirda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 28-moddasida 7 elementdan, ya'ni 7 muhim qoidani o'zida mujassam etgan aybsizlik prezumpsiyasi bo'yicha qator, demak, normalar belgilab berildi. Bor beradigan bo'lsak, bu yerda alohida 7 qoida, demak, mustahkamlab qo'yildi. Avvalo bu konstitutsiyaviy huquq bo'lib, uni hozirgi kunda biz bilamizki, ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarda ham, demak, ko'plab jinoyat sodir etilganlik holatlari keng bahsli munozaralarga sabab bo'ladi. Bular ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalari orqali biron bir jinoiy hodisa yuz berganligi holati bayon qilib boriladi. Lekin ushbu holatda u yoki bu shaxsni jinoyat sodir etganlikdagi holatini ko'rsatish bu uning konstitutsiyaviy huquqlarini buzilishi, ya'niki kelgusida agar bu shaxs sudda oshkora ko'rib chiqilib jinoyati aybi isbotlanmaydigan va oqlanadigan bo'lib qolsa, uni konstitutsiyaviy huquqlari buzilishi, uni oqlanganlikdan kelib chiqadigan reabilitatsiya oqibatlarini kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Demak, biz agar bunday holatlarga yo'l qo'yadigan bo'lsak, demak, biz albatta bu shaxsni konstitutsiyaviy huquqlarini buzishimizga olib keladi. Shu o'rinda aybsizlik prezumpsiyasi iborasiga ta'rif bersak, bu aybdorning jinoyati qonuniy tartibda isbot qilinmaguncha uni aybsiz deb bilish demakdir. Yangi tahrirdagi konstitutsiyada ayni mazmun aniq asoslar bilan keltirilgan. Ya'ni unga ko'ra shaxsning aybi qonunda nazarda tutilgan tartibda oshkora sud muhokamasi yo'li bilan isbotlanmaguncha va sudning qonuniy kuchga kirgan hukmi bilan belgilanmaguncha aybsiz deb hisoblanadi. Jinoyat sodir etishda ayblanayotgan shaxsning aybi qonunda nazarda tutilgan tartibda oshkora sud muhokamasi yo'li bilan isbotlanmaguncha va sudning qonuniy kuchga kirgan hukmi bilan aniqlanmaguncha aybsiz deb hisoblanadi. Eng muhim qoidalardan biri aybdorlikka oid barcha shubhalar, demak, gumon qilinuvchi, ayblanuvchi, sudlanuvchi, shuningdek mahkumning, demak, foydasiga hal qilinishi belgilab o'tildi. Gumon qilinuvchi, ayblanuvchi, sudlanuvchi o'zining aybsizligini isbotlash shart emas va istalgan vaqtda sukut saqlash huquqidan foydalanish huquqiga ega ekanligi mustahkamlab qo'yildi. Mazkur moddaga kiritilgan yana bir muhim qoidaga ko'ra, iqrorli ko'rsatmalari ixtiyoriy ravishda yoki bosim ostida olinganidan qat'iy nazar, ular ish yuzasidan yagona dalil bo'lsa, aybdor deb topilishi yoki jazoga tortilishi mumkin emas. Bundan tashqari, aybsizlik prezumpsiyasi yana bir jihat shundaki, gumonlanuvchi, ayblanuvchi, sudlanuvchi o'z aybini isbotlashi shart emas. Gumonlanuvchi, ayblanuvchi va sudlanuvchiga ayb e'lon qilgandan so'ng barcha isbot qiluvchi dalillarni o'zi yig'ish kerak va o'zi to'plashi lozim. Ayblanuvchi, sudlanuvchi, gumonlanuvchi hech qanday dalil taqdim qilmasa ham, ularning majburiyati sifatida
tergov organlari va sud organlariga shu narsa biriktirilgan bo'ladi. Ya'ni ularning majburiyatlari sifatida nima qilingan? Ko'pchiligimizga ma'lum, ya'ni sudlanganlik holati bilan bog'liq bo'lgan ham muhim bir qoida, demak, aybsizlik prezumpsiyasining muhim bir elementi sifatida mustahkamlandi. Ya'ni shaxsning sudlanganligi va bundan kelib chiqadigan huquqiy oqibatlar uning yaqin qarindoshlarining huquqlarini cheklashga, demak, daxil qilmasligi shartligi ham, demak, alohida qoida sifatida mustahkamlab o'tildi. Shaxs huquqlari kafolati tergov organlari zimmasidagi konstitutsiyaviy darajada alohida mas'uliyat yuklaydiki, endilikda ular shaxsni aybini isbotlash jarayonida iqrorlik ko'rsatmalariga asosiy urg'u berilmasligi va ayblovni tergov yo'li bilan tekshirilgan boshqa dalillar majmui bilan isbotlash shart. Agar mazkur kafolat talablari bajarilmasa, bunday holatlarda sud shaxsning aybini tasdiqlovchi dalillarning yetarli emasligi tufayli oqlov hukmi chiqariladi. Sizning prezumpsiyasi bu umum huquqiy prinsip bo'lib, bu jinoyat protsessini barcha bosqichlarda amal qilish kerak. Ya'ni ki bu jinoyatni qo'zg'atishgacha bo'lgan jarayondan boshlab to sud majlisining muhokamasi yakunigacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga olish kerak. Bu jarayonda, demak, har bir tergov organi tergov jarayonida, demak, tergov siri kabi qoidalarga rioya qilib, demak, o'sha shaxsni aybdorligiga yo'nalish beruvchi ommaviy axborot vositalaridagi chiqishlar yoki ularni e'lon qilishlar kabi holatlarga istisnolik berish kerak. Bundan tashqari sud hali hukm chiqarmasdan turib ko'rilayotgan ish bo'yicha, demak, biron bir mavzuli fikr bildirmasligi kerak bo'ladi. 2016-yil, 2022-yillar 700 dan ortiq oqlov hukmlari chiqqan bo'lsa, ko'p holatlarda ushbu jinoyat ishlarida yagona dalil, ya'ni aybini bo'yniga olish to'g'risidagi arzlar bilan, ya'ni dalillar, shu yagona dalil bilan uni ayblab, unga nisbatan jazo tayinlangan. Bu nima degani? Ya'ni tergov organlari va sud organlari shaxsni ayblash uchun hech qanday dalili vujudga kelmay turib, shaxsni majburlab va g'ayri-insoniy usullardan foydalangan holatda unga nisbatan, ya'ni aybini bo'yniga olish to'g'risidagi hujjatlarni yozdirib olib va shu yagona dalil bilan uni ayblash hozirgi qabul qilingan yangi konstitutsiyamizdagi aybsizlik prezumpsiyasiga katta zid bo'lgan va shu narsalarni bartaraf etish uchun to'g'ridan to'g'ri bosh qomusimizga ushbu o'zgartirish kiritilgan. Barcha bu inson huquqlari va erkinliklarini muhofaza qilish bilan bog'liq bo'lgan mazkur qoidalarning kiritilishi albatta har bitta fuqaroning huquqlari, erkinliklarini ta'minlashga va uning kafolatiga xizmat qiladi. Ha, yangi tahrirdagi asosiy qonunda belgilangan yangi kafolat butunjahon e'tirof etgan aybsizlik prezumpsiyasining konstitutsiyaviy darajada mustahkamlanishi fuqarolarning huquq va erkinliklari himoya qilinishining yangi va ishonchli mexanizmini ishga soladi. Fuqarolarni asossiz va qonunga xilof jinoiy ta'qibdan himoya qiladi.